Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan WordMind dasturida ishlashni o'rganamiz. Bu dastur yordamida siz bir necha soatlab vaqtingizni tejab qolishingiz mumkin. Aytaylik, crossword yoki jumboq yordamida o'quvchilaringiz diqqatini jamlamoqchisiz. Mana shu jumboqlarni tayyorlash uchun siz soatlab vaqtingizni ketkazasiz albatta. WordMind dasturi yordamida siz 5-6 daqiqada mana shu qiziqarli va foydali bo'lgan jumboqlarni yaratishingiz mumkin bo'ladi. Demak, Google ga WordMind deb yozamiz va birinchi chiqqan ilovaga kiramiz. Va Create Now degan tugmani bosish orqali bizda bir qator mana shu 8 ga yaqin yoki bo'lmasa undan ham ko'proq bo'lgan metodlar chiqarib beradi. Keling, crosswordni yaratib ko'ramiz siz bilan. Crosswordni bosamiz va bu yerda sizga bo'sh panelni chiqarib beradi. Mana questions degan joyiga savollarimizni yozamiz, answer degan joyiga endi javobini kiritamiz. O'sha kiritib ketishimiz davomida o'sha bu qismda mana bu enter questions degan qismda o'sha crosswordlar tayyorlanib ketaveradi. Demak, birinchi savolimiz O'zbekiston Respublikasining poytaxti qaysi shahar? Demak, Toshkent. Demak, mana bu yerga o'sha mavzu yozib qo'ysangiz bo'ladi. Aytaylik, tabiat debmi, biron bir mavzu yozib qo'ysangiz, o'sha chiqargan variantingizda o'sha yozuv blankalarida ko'rinib turadi. Endi eksport qilamiz buni. Eksport qilganimizda mana bu holatda yuklanadi bizga. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda savollar o'rnida boyagi kataloglar bo'sh. Mana bu yerda esa o'sha bizga kerakli bo'lgan savollarni chiqarib bergan. Tabiat, name'ga o'sha tinglovchingiz yoki bo'lmasa o'quvchilaringiz o'z ismini yozishi mumkin. Date'ga kunni yozish mumkin. O'rganing, o'sishdan, o'qishdan to'xtamang. Xayr, salomat bo'ling.